sizlarga ibrat tariqasida mana shu narsani, mana shu joy uchun bitta hikoyani sizlarga aytib o'taman. Biz olim inson bo'lganlikka rahmat katta. Olim inson bo'lganlikka men hozir bu yoqda vedущийman. To'g'ri, sizni tadbiringiz. Men bu yerga vedущий sifatida, boshlovchi sifatida taklif etilganman. Aynan qonunda kela qoling, nechanchi modda edi? Diniy ma'lumot tarqatishga hech kimning haqqi yo'q. Va o'ylaymanki, bunaqa ma'lumotlarni boshqa joyda tarqatsangiz to'g'ri bo'ladi. Ayollarni ongini zaharlashga yoki hali tasdiqlanmagan, hujjatlanmagan ma'lumotlar bilan bunaqa zaharlashga hech kimning haqqi yo'q deb o'ylayman. Faqat Allohga ishoning. Biz uchun berilgan namoz bor, ibodatlar bor. Allohdan to'g'ri so'rang. Xohlagan joyingizda mana shu yerda o'tirib ham so'rang. Albatta amalga oshadi. Agar niyatlar to'g'ri bo'lsa, jiddiy bo'lsa. Albatta ota-onangiz hayot bo'lsalar, ulardan so'rang. Ulardan duolar so'rang. Ularning duolari yashin tezligida ibodat bo'ladi. Biz uchun berilgan tahajjudlar bor, namozlar bor. O'ylaymanki, ortiqcha narsalarga hojat yo'q. Albatta shu yerda xizmatimni, vazifamni tugataman. Hammamizdan Alloh taolo rozi bo'lsin. Bundan buyog'iga nima gaplar gapirasiz, bemalol gapiravering. Men bo'lmagan davralarda bemalol xohlagan gapingizni gapiravering. Ishonib menga ushbu tadbirni topshirganingiz uchun kattakon rahmat. O'zimning vazifamni bajardim. Hammamizdan Alloh taolo rozi bo'lsin va hech qachon shaytonning laylini har xil fitnalarga ishonmasdan to'g'ri yo'limizda hayotimizni chiroyli yashashni nasib etsin, xotimamizni go'zal qilsin, oxiratda savol javoblarimizni yengil qilsin va bizga jannatlarni nasib etsin. Assalomu alaykum.